kreditlarimiz bilasizlar. Hokim yordamchining tavsiyanomasiga asosan 33 million ajratiladi. U 17,5%dan asosiy vosita sotib olinsaga 3 yilgacha, aylama mablag' uchun 18 million. Yana hozirgi kunda bizlar mana shu oilaviy tadbirkorlikdan foydalanib, o'zining tadbirkorligini yo'lga qo'ygan fuqarolarga 50 milliongacha oilaviy omonat deyiladi. Ayollarga 24%dan beriladi, erkaklarga 25%dan. Aylama mablag' uchun 2 yilga, asosiy vosita sotib olish uchun 3 yilga. Bunda faqat ish haqiga ega bo'lgan ikkita kafil bilan 50 milliongacha kredit ajratib beramiz. Bu kassadan naqd pul ajratib beriladi. Faqat maqsadli ishlatilishi kerak. Aytib o'tgan barcha kreditlarimiz maqsadli.